senga bunaqa? Xayr. Xayr. Qandaysan, qizim? Yashansan? Ha? Yolg'iz o'zing o'rmonda nima qilib yuribsan? Men bog'chaga ketyapman. Juda ham yaxshi. Men bu yerda juda ham qo'rqaman. O'rmonda men senga bir topishmoq aytaman. Agar topishmoqni topsang, senga to'g'ri yo'lni ko'rsataman. Bo'pmi? Bo'p bo'ladi. Yer tagida oltin qoziq. U pullar hammaga oziq. Men buni jiddiyam yaxshi ko'raman. Qani topa qolgin? Bu sabzi. Voy, juda ham qulog'im qidirsa ekansan, ha? Kela qol, senga yo'lni ko'rsataman. Ana shu yo'ldan to'g'ri kelsang, siz manzilingga yetasan. Xayr, qizim. Salom, bu g'urso. Qayoqqa boryapsan? Men bog'chaga ketyapman. Qorni o'zi juda och qolgandi-da. Seni bog'chaga bormasang-da, boryamlar yesam, ha? Ketgan safar senga aldangan edim, qochib ketgan edim. Bu safar aldanish yo'q. Qara, mana bu yerda rasm bor. Ana shu rasm bo'yicha kubiklarni hosil qilsak, men seni qo'yib yuboraman. Bog'chaga yo'lni ko'rsataman. Rozi bo'lsang. Xo'p, ayol. Qani, mana surat. Qatorda nechta kubik bor ekan? 4ta. Juda ham yaxshi. 2-chi qatorda esa nechta kubik ekan? 3ta. Uchinchi qatorda nechta kubik ekan? 2ta. Barakalla bo'lsa. Men seni yeb qo'ymayman. Mana bu yo'lakdan borsang, to'g'ri bog'chaga tomon yo'l olasan. Xayr bo'lsa. Barakalla, sen sabzavotlarni toniy ekansan. Endi men mazza qilib sabzavot sho'rva ichaman. Seni ilojsiz qo'yib yuboryapman-da, sho'rvani bir o'zim ichishim kerak. Bor, ketaver, hamal bu safar qutulib qoldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Bu
geldi. De ya.